Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Sanjarbek Zokirov, Apparat Obzor kanali. Bugun juda ham bir zo'r obzor qilamiz. Chunki sizlar uchun bundan oldingi videolarimizda, ya'ni dinamiklari ADS kompaniyasini dinamiklarini bir ko'rsatgan edik. Bugun yana do'konlarimizda bor bu. Bugun sizlar uchun kichkinagina obzor qilib, nima qanchaligini ko'rib olasiz. Hammaga nasib qilsinmiz. Ketdik. Xo'p, aziz obunachilar, bugungi do'konlarimiz, ya'ni Redom Music'dan olib boryapmiz. Adresni boshda aytib qo'ylik, chunki ko'pchilik adres qayerda deb so'raydi-da, keyin oxirini ko'rmaydik. Biz boshda ham oxirida ham aytib ketishni qaror qildik, ya'ni adresimiz Chilonzor metro ipodromga ketadigan yo'lda Oqtepa lavashdan o'tgandan keyin Redom Music bor, shu yerda Redom Music'dan bugun obzor qilayapmiz. Tayyor bo'lsanglar biz videoni boshlaymiz. Undan avval like, podpiska va qo'ng'iroqcha tugmani bosib qo'yinglar. Yangi videolarimiz sizlarga borib turadi. Biz bilasizlar, O'zbekistonda YouTube pul bermaydi. Shunchaki sizlardan shu ko'proq prosmotr, ko'proq likinglar biz uchun poddeshka, ya'ni qo'llab-quvvatlasanglar bo'ldi. Tayyor bo'lsanglar boshlaymiz. Like bos bosiz bo'l. Ketdik. Kechirasiz. Bir sekund vaqtingizga. Shunda like, podpiska, qo'ng'iroq bosinglar. Ha, siz. Bosizmi? Ha, siz shunday bosasiz. Ha, ko'rasiz. Xo'p, azizlar, mana birinchi navbatda ADS kompaniyasini pishalkalardan boshlamoqchiman. Bu eng kichkina pishalkasi, bundan ham kichkinasi bo'ladi. Bu neodym magnetli bo'ladi. Va ruperga tushish uchun ikkitagina samarachasi bo'ladi. Mana endi bu vitrinada turgan narsa D450 modeli 810 yozilgan. Buni o'zi sizlarga misol keltiradigan bo'lsam, ikkita 750 driver modelli driverdan ko'p obzor ko'pchilik noto'g'ri tushunadi. 750 driver bo'lsa 750 watt yo'q, bu noto'g'ri narsa. 750 driver originali ham 80 watt beradi. Yuqorichasida 80 watt. Bu undan ko'proqroq. 100 watt atrofida. Buni xarakteristikalarini mana bu yerda chiqarib qo'yaman. Shu yerdan ko'rib yoki u yerda ham bo'lmasa videomizni tagiga silka qo'yaman. O'sha bu kompaniyani silkasi ko'rib qaysi nima yana ham to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishlar mumkin. Eng yaxshisi bu bular 600 Hz'dan 20000 Hz'gacha chiqara oladi yuqori chastotalarni. Xo'p, bundan keyin narxini aytmoqchimiz-ku buni. Bularning narxi bugungi kunda mana bu neodym magnetli bo'lgani uchun sal qimmatroq chiqadi. Neodym bilan o'sha qora magnet, nefrit magnetlarining farqi bular o'z ta'sir kuchini yo'qotmaydi. 10 yil ishlatasizmi, 15 yil ishlatasizmi, shu qovuradi. Zo'r. Xo'p, buni narxi keladigan bo'lsak, hozirgi kunda bu $350. Shuni o'zi ikki parasi. Ikki donasi bo'ldi. Ikki donasi. Ruper, puper hech narsasi yo'q. Ketdi. Mana eng zo'ri faqat seriya nomeri bor. Modeli 760. Buni ham internetda ko'rsanglar bo'ladi. Ko'rinishlari, membranalari va bunda 4 ta samarezi bo'ladi. O'sha ruperlar tushish uchun. Buni ham wattlarini aytib o'tadigan bo'lsak, bu yuqori chastotada ishlaydigan pishalka hisoblanadi. Keyin bu 600 Hz'dan 20000 Hz'gacha ishlaydi. O'sha taraflar sizlarga yaxshi. Keyin yana bir anaqasi 140 watt beradi buni o'zi. Shunaqa zo'r va mazza qilib ishlatadigan narsa desa, narxi bugun kunda $420-$450 chiqadi bir parasi. Xo'p, azizlar, biz davom etamiz. Mana bizda mana shu neodym kichkina 450 uni qora magnetlisi bo'ladi. Mana 450. Buni ham wattlari, chastotalari hammasi bir xil, faqat narxi sal ozgina narx o'ynaydi, ya'ni orasida почти $100 narx
Razinsa o'yi chunki bu qora magnetli, o'shaning uchun ham shunaqa. Lekin buni o'zi mana shu 450 ning o'zi, shu 750 driverni ikkita, uchtasi keladigan kuchni bera oladi. Xo'p, undan tashqari mana yana 780 adashmasam bu modelimiz seri nomeri bor, faqat bu ham xuddi shu kompaniyaniki. Bunda ham xuddi shunaqa chastota beradi. Chastota 600 dan 20 000 Hz-gacha beradi. Undan tashqari buni narxlari bugungi kunda 290 shu atrofda chiqadi. Xo'p, biz dinamiklarga o'tamiz. Mana yaqinroq kelsanglar ko'rsatib o'taman. D12F360N modeli bu. Bu modelni internetdan ham izlab ko'rsanglar bo'ladi. 810 vati 700 dan 900 gacha beradigan vati bu. Yuqori chastota va srednya chastotalarga juda zo'r. Buni o'zidan ham sasiska qilsanglar bo'ladi. Bu ham neodym magnit hisoblanadi. O'shaning uchun ham qimmat hozirgi kunda. Buni narxlari hozirgi kunda 400 dollar chiqyapti. Nu mazza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Buni og'irliklari ham ancha-muncha yaxshi, bunaqa yengilanmas. Asosisi firmini toza narsa. Chastotadagi keladigan bo'lsak, bular 800-900 Hz-dan 1000 Hz-gacha ishlaydi bular. Katushkalari adashmasam 76 katushka bo'ladi. Undan kichkinari ham bo'ladi. Bu 12 düğümü shunaqasi. Xo'p. Davom etamiz. Mana bizda 15 düğümü. Buni ham modellarini ko'rsatib o'tdik. D15G612 modeli 8 ohmli. Mana ko'rinishlari bu ham neodym dinamik hisoblanadi. Mana bundan o'zim ham olganman, ishlatib yuribman shu kungacha. Buni vatiga keladigan bo'lsak, buni vati 1300 vat beradi. Eng pastki chastotasi 400-500 Hz'dan 1300 Hz'gacha ishlaydi bu. Juda ham srednyi visokiyga boy, asosisi baquvvat, uncha-munchaga kuyurmaydi. Buni olsanglar kamida bir 20 yil, 30 yil mazza qilib ishlatasizlar. Buni narxi bugungi kunda 550 dollar. Juda ham hamyonbop. O'zi hamyonbop degani cho'n qo'shtirnoq ichida qimmat deganida. Ko'pchilik tushunishmaydi. Xo'p, yana endi 18 düğümüge geldik. 18 düğüm bu Love Hitch desegen boladız. Love ozu D18 G812N 810 bunu korunuşlarını bitti koru botayla kanaka vohma biyem neodym magnetli bana nizası. Agar prosesordan crossover bilan qo'ysangiz juda ham zo'r mazza qilib ishlatasizlar. O'zim olganman bu narsadan. Keyin yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Bu 18 düğüm bo'lgani bilan gabarit sal kattaroq, ya'ni 19 düğümga ham chiqadi, chunki 18 ga tushmaydi bu korobkaga. O'zimda ham shu narsa bo'ldi. 18 ga kesilgan korobkalarga tushmaydi. 19 düğümga kessanglar tushadi bu korobkaga. Buni chastotasi 35 Hz'dan 1500 Hz'gacha ishlaydi. Vati 1600 vat beradi. Bugungi kundagi narxlari 750 dollardan chiqyapti. Nu ishlatadigan narsa, buni olsanglar ham o'lmaydigan narsa, chunki neodym magnet, uncha-munchaga kuymaydi. Bunga olganlaringdan keyin ham usulsizda ham baquvvatini kamdan o'sha 2.5-3 kilovat beradigan narsalar o'shanda uradi bu. Xolasa ana endi oxirgisiga kelamiz. Bu og'irroq ekan ancha-muncha. Bu mana modeli S18 800AG 18A, mana bizni xalq tilida 40li 840li ham deyishadi. Mana ko'rinishlari bu sub bas juda ham buniki sal kamroq 55 Hz'dan
800 GHz'gacha ishlaydi. Agar adashmayotgan bo'lsam, bu ham 1600 watt beradi. Buni ham narxi o'sha 750 dollar chiqadi. Bunga ham yaxshi kachat qiladigan mashina sutur kerak. Xo'p. Ana endi ko'rib chiqdinglar hammasini. Ozgina qisqacha bo'lsa ham sizlarga ma'lumot yetkazdik degan umiddaman. Xo'p, aziz obunachilar, menimcha bugungi video sizlar uchun juda ham foydali bo'ldi degan umiddaman. Bugungi kunda o'sha dinamiklarning xarakteristikasini to'liq sizlarga aytishga harakat qildim, chunki bugungi kunda juda ham ko'p matsek bo'ladi. Hammani ham aytmayman, chunki bizdagi savollarimiz juda ham sodda, chunki biz o'rganib qolganmiz talik deb, ya'ni 50 talik, 30 talik, 100 talik unaqa narsa yo'q. O'sha kolonkani düğümü haqida, masalan 12, 15, 18 düğümlar haqida va o'sha beradigan chastotasi ko'ptirib tushunadi, baska yaxshimi? Mana qanaqa savol berishar. O'shaning uchun sizlar chastotani so'rasangiz, masalan uchun bilib olinglar, 20 Hz'dan 20 000 Hz'gacha orqada masofa bor. O'sha masofada qaysi chastota qaysi nimaga vazifa qilishini, nimaga ishlashini bilib olsanglar, shunda sizlar adashmaysizlar. O'sha dinamik tanlashda ham, boshqa tanlashda ham adashmaysizlar. O'shaning uchun srednigi yaxshimi desa, masalan uchun 500 dan 5 000 gacha oraliq bo'lsa, undan yuqori bo'lsa, o'zi srednigi yaxshi. Srednigi bo'lsa, xohlamoqchi bo'lsa, shu 800 dan tepasini o'sha 20 000 Hz'gacha topinglar. Dinamik zo'r srednigi soki beradigan bo'ladi. O'shaning uchun wattlarni so'ranglar, düğümlarni so'ra, to'g'ri savol javob bersanglar, biz ham sizlarga to'g'ri narsani aytib o'tmoqchimiz. Bugungi videomiz yoqqan bo'lsa, like va podpiskani ayamaysizlar. Bizning adres, ya'ni manzilimiz Chilonzor metroda. Mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, sizlar bilan doim aloqadamiz. Sog' bo'lasiz.